Assalomu alaykum xonimlar va janoblar. Bugungi mavzuyimizda sizlarga va barchangizga deyarli tanish bo'lib qolgan aktivirованный уголь aktivirованный deb nomlanuvchi dori haqida gaplashamiz. Ko'pincha tabletka shaklida chiqadi, boshqa shaklida yo'q ham. Aktivirованный угольni ko'pchiligingiz har xil holatlarda qabul qilib ichib yurasiz-ku. Lekin buni qo'llash qoidalari ham bor-da. Umuman aktivirованный уголь dorisi dori deb tibbiyotga kiritilgan, isbotdan o'tgan. Bu degani olimlar tomonidan bir necha yillar oldin fan tomonidan tekshiruvlar o'tkazib, haqiqatan inson organizmi uchun zararidan ko'ra foydalari ko'proq ekanligi topilib, isbotlanib, tibbiy kitoblarga kiritilgan. Hozirda tibbiyotdan isbotdan o'tgan dorilari elektron reyestr bazalarida bor. Masalan, Vidal yoki Airless saytida. Shunday ekan, sizlarga masalan vrach qandaydir dorini yozib bersa, ular albatta tibbiyotdan isbotdan o'tganmi yoki o'tmaganmi, firmani biznes dorisimi bilish uchun vidal.ru saytiga yoki airless.ru saytiga kirib, qidiruv joyiga dorini nomini yozsangiz, qo'llanmalari bilan shu saytda bor deb chiqsa, bilingki, tibbiyotda bor, tekshirilgan. Agar chiqmasa, nomi o'zgartirilgan, qandaydir sizni yashayotgan joydagi biznes pul uchun ishlab chiqarilgan firma dorisi bo'ladi. Xullas, угольni o'ziga keladigan bo'lsa, tibbiyotda, farmakologiyada hamma dorilar guruhlarga bo'linadi. Masalan, жаропонижающий yoki analgetiki, og'riq qoldiruvchi, temperatura tushiruvchi. Xullas, bu угольni kiradigan guruhi intrasorbentlar deb aytiladi. Bu degani oshqozon ichakka tushgan boshqa kimyoviy moddalarni zaharlilik xususiyatini bloklash xususiyatiga ega bo'lgan modda. Ana shunday intrasorbentlar deb nomlanuvchi dorilar guruhiga bu aktivirованный уголь kiritilgan. Endi uni ta'sir mexanizmiga keladigan bo'lsak, uni kimyoviy molekulalari boshqa bir moddalarga darrov birikib olish xususiyatiga ega bo'lganligi uchun birinchidan dezintoxikatsion ta'sirga ega bo'ladi. Bu degani, masalan aytganda, boshqa bir mahsulotlar natijasida ichaklaringizda zaharlanish yuzaga chiqsa, u mahsulotlar zararlilik kuchini bir necha barobar kamaytirib yuborish darajasiga yetkazadigan aktivirованный угольni tarkibida formulasi bunga ta'sir ko'rsatadi. Masalan, ovqatdan og'ridingiz yoki boshqa bir doridan yoki qandaydir zaharlanish, meva-chevadan zaharlandingiz yoki turib qolgan qandaydir mahsulotni yesangiz, o'sha ichaklaringizga zaharli ta'sir qilib, ichaklaringiz orqali qonga zahari o'tish jarayonini deyarli bloklaydi, kamaytirib yuboradi aktivirованный угольda. Aktivirованный угольni yanada aniqroq ta'sirini tushunish uchun qarang. Mana bu ichagingizni ichida yurgan sariq rangdagi zaharlar deb tasavvur qiling. Mana shu zaharlar ichak shilliq qavatini zararlamasligi uchun aktivirованный уголь qabul qilganingizda mana qora molekulalar kelib yopishdi-ku. Уголь moddasi boshqa zaharli moddalarni zaharliligini bloklab olib chiqib ketadi tashqariga. Chunki ularning kimyoviy formulasini bu birikkani uchun o'zgartirib yuboradi. Masalan aytganda, bir bahaybat do'mboq orangizda odamlar bo'lsa, ular bang urishni bilmasa ham, texnikasi bo'lmasa ham, zo'rman degan urishni biladiganlar baquvvat shkafta odamni ikkita zo'r urishadiganni quchoqlab olsa, mahkam quchoqlab olsa, ular hech nima qila olmay qoladi-ku. Qo'yvornamat, xo'rozni qo'yvornamat deb yotadi. Ana shunday jarayonni qiladi aktivirованный угольli formulasi. Boshqa bir moddalarni quchoqlab oladi, boshqa bir moddalar o'zini hojimiy kalam sho'ralarini zaharli, toksik zararli xususiyatlarini ko'rsata bilmay qoladi-da. Bomba tashab keladigan joyingizga olib chiqib ketadi hojatxonaga o'zi bilan bog'lab. Shu bilan birgalikda, masalan, o'zi avtomatik organizm ichaklarda xususiyati borda, yomon mahsulot yesangiz ichingiz ketadi, zir. Gigiyenaga rioya qilmasdan pulni deb sanab olib, nonni shu qo'lida yopadigan nonvoydan non olsangiz yoki sizdan pulni sanab olib, ko'zingiz oldida shu kir infeksiyaga to'la bo'lgan mikrobli pulni ushlab, sanab, shu qo'li bilan somsani sizga solib beradigan bo'lsa, sotayotganda, gigiyenaga rioya qilmasdan pulni sanab olib, go'shtni sizga kesib beradigan bo'lsa qassob,
shu puldagi mikrobni u sotuvchi siz yeydigan mahsulotga joylaydi, siz uni yeysizda ichingiz ketib qoladi. U pulda nima ko'p? Mikrob ko'p. Ana endi oshqozon ichagingizga tushgandan keyin ichaklaringiz undagi mikroblar ko'pligini bilib, rotopodiyom boyovая тревога deydi. Ichaklardan so'rilish qobiliyatini bloklab, ichaklarga nima yesangiz ham zirillab ketadigan ichketdi bo'lasiz, diareya bo'lasiz. Ana shunday paytda siz aktivirованный uгolni ichadigan bo'lsangiz, boyagi zaharlilik ta'siriga ega bo'lgan sotib olgan mahsulotingiz, kir mahsulotingiz zaharli ta'sirini ko'rsatib ulgurmasdan, ko'rsatgan taqdirda ham qolgani ichaklardan so'rilmasdan, ichaklari zararlanmasdan tashqariga tez chiqib ketish uchun ham aktivirованный ugol foyda beradi. Tushuntira oldimmi yo tushuna oldingizmi? Umuman aytganda tibbiyotda bu narsani antidot ham deb aytiladi-da. Turli-tuman zaharli, toksik kimyoviy xususiyatga ega bo'lgan moddalarni zaharliligini kamaytirish hisobiga antidot desa ham bo'ladi. Instruksiyasida ham antidotlik xususiyatiga ega deb yozilgan. Xullas, og'iz orqali qanday zaharlanishga uchratadigan moddalar iste'mol qilinganda, ugol o'sha zaharlarni deyarli 3 karra yomon sifatliligini kamaytirib beradi. Shu bilan birgalikda ugolni o'zi deyarli qonga so'rilmaydi ham, qon tarkibini o'zgartirmaydi hamda faqat oshqozon ichak tizimini tozalab chiqib ketadi. Endi tozalab chiqib ketadi deganda siz o'ylamang, xuddi uyni tomorqani yoki trubalari nima bilandir tozalaganday qilmaydi. Faqat zaharli moddalarni zaharliligini bloklab olib chiqib ketadi. Shlaklari tozalaydi, bu degan tushunchalar noto'g'ri ular. Masalan, yana aytganda bolalaringiz bilmasdan termometrni o'ynab og'zida sinib ketsa, termometr ichidagi rtut simobi og'ziga ketsa, tejroli metalldan zaharlanish yuzaga chiqmasligi uchun darhol ugol berilishi maqsadga muvofiq hisoblanadi. O'zi bilan birga olib chiqib ketish uchun o'sha simobni. Aktivirованный ugol qabul qilganda umuman so'rilmaydi. Tekshiruvlar natijasida ma'lum bo'lganki, 24 soat ichida butunligicha o'sha maydalab ichganingiz yoki burdalamasdan ichganingiz oshqozonda parchalanadi, ichaklar orqali, ichakka shilliq qavati orqali so'rilmasdan axlat bilan chiqib ketadi. Shuning uchun ham axlatni rangini o'zgartiradi. Aktivirovanный ugol organizmga so'rilmaydi, 24 soat ichida butunlay chiqib ketadi bitta qabul qilganingiz. Ana endi aktivirovanный ugolni qabul qilishga ko'rsatmalar nimalar deganda quyidagilar. Birinchi navbatda endogen hamda eksogen zaharlanishlar. Bu degani endo so'zi ichki zaharlanish, ekzo degani tashqi zaharlanish. Tashqaridan benzinning hididan, kerosindan, tutundan, gazdan, nimalardandir zaharlansa qabul qilish mumkin. Ikkinchisi, oshqozon ichak tizimida zaharli ta'sir ko'rsatadigan, yuqorida aytib o'tgan har qanday og'iz orqali kiradigan boshqa bir mahsulotlari sizni tanangizga yoqmayotgan paytida aktivirovanный ugol qabul qilish maqsadga muvofiq u zaharli moddani olib chiqib ketish uchun. Disbakterioz, dizenteriya, salmonelloz degan oshqozon ichak bakterial infeksion kasalliklarida qabul qilish maqsadga muvofiq ko'rsatma hisoblanadi. Endi yuqorida aytib o'tgan ichak infeksion kasalliklarida faqat ugolni o'zini qabul qilish yetarli emas. Mana bakteriya bo'lsa, mana uni toksini ishlab chiqaradigan axlati. Mana shu bakteriyani axlatini zaharlilik toksik xususiyatini aktivirovanный ugol bloklab biladi. Lekin bakteriyani o'zini o'ldirish uchun maxsus antibiotik qabul qilish kerak. Chunki bakteriyani o'ziga ugol ta'sir qila olmaydi. Shuning uchun ichak infeksion zazir kasalliklarida faqat ugolni o'zi bilan davolanaman deb o'ylamang. Keyingi ko'rsatmalar yuqorida aytib o'tganimdek psixotrop moddalar kayf qilaman deb yigitlar, ayniqsa taksist bolalar dozani oshirib yuborishadi, turli xil narkotik ta'sir qiluvchi tabletkalarni iste'mol qiladi. Shunday vaziyatlarda zaharlanish yuzaga chiqib, ular o'zlarini yomon his qilib bu dunyodan ertaroq o'lib ketmasligi uchun dorini oshqozon ichakda qolgan qismi yana so'rilishini oldini olish uchun aktivirovanный ugol ketidan ichilsa bo'ladi. Zaharlilik bo'lganda, umuman aytganda bunaqa kayf qiladigan dorilarni ichish, narkotik psixotrop dorilarni ichish mutlaqo tavsiya qilinmaydi, lekin o'ng qo'l barobar emas, guruch kurmaksiz bo'lmaydi deganday, baribir na qilsa ham ular ham bizni jigarimiz. Na qilamiz endi, shu ishni qilib qo'ydi, zaharlanib o'lib ketmasligi uchun
shu dori bilan birinchi yordam o'ziga ko'rsatishi mumkin. Bundan tashqari aktiviruni ugulni yana qabul qilishga ko'rsatma spirtli ichimliklardan mast bo'lgan holatda va ulardan отравление bo'lganda. Baribir spirtli ichimliklarni ichmaydigan bilan shunaqa vaziyatlar bo'lib ichib qo'yishingiz mumkin. O'shanda ko'proq ot organizmda tezroq organizmingiz zaharlanishdan qutulishi uchun, zaharlilik xususiyatini bloklanishi uchun o'sha qayd qilib deyapsiz-ku. Kinolarda bor-ku, mash safar umuman hayotda ham bo'lib turadi. Rosa ichib, вообще mast bo'lganidan keyin piyonniy человек o'sha qusayotgan yemoni qusmog'i bor deganday qusayotgan paytida mash safar omon qolsam boshqa ichmayman deydi-da. Boshqa ichmayman. Mana agar mana shu istab aka, cho'chqani bolasi bo'lay. Ishoning. O'sha kinodagidek cho'chqaga aylanib qolay deb cho'chqaga aylanib ham qoladilar baribir. Endi demak bunda ham ko'rsatmaligini bildingiz. Xullas og'iz orqali kiradigan har qanday og'ir metallardan zaharlanish bo'lsa, qandaydir noto'g'ri, notushuncha suyuqliklar, bilmasdan baklajkada solinib turilgan kerosin, benzin yoki shunga o'xshagan solyarka, choy deb ichib qo'yadigan bilmasdan vaziyatlar bo'ladi-ku. Piyolaga solinib tursa, boshqa zaharli moddani ichib olsa, kraskadan zaharlanish bo'lsa, aktiviruni ugul ichish ko'rsatma hisoblanadi. Goh-gohida davolanishga qo'shimcha qorindan bo'lgan vaziyatlarida va og'ir ovqat yegan vaziyatlarda aktiviruni ugulni ovqatni hammasi hazm bo'lmasligi uchun qabul qilsa bo'ladi. Shu o'rinda hozir ugulni yeb ozish degan narsani o'ylaydiganlar bor. U narsa tibbiyotda yaxshi tekshirilgani bilan isbotlanmagan. Aktiviruni ugulni ichib yurib, muntazam ichib yurib rasvo ahvolga tushib qolish mumkin. Shuning uchun bu bilan ozaman deb o'ylamanglar. Ovqatdan allergiya berganda pishvaya allergiya deyiladi. Doridan allergiya berganda biron bir dorini ichasiz, allergiya yuzaga chiqadi. Dorini qolgani oshqozonchakdan yana so'rilib allergiya yana bu tomon rivojlanmasligi uchun aktiviruni ugul ichib olsangiz bo'ladi. Allergiya berganda. Hozir aytaman, homiladorlarga mumkinmi, bolalarga mumkinmi, bir chekkadan kelyapman. Rentgen tekshiruvidan oldin, UZI tekshiruvidan oldin vrach aytishi mumkin, bunda ham qabul qilish mumkin. Surunkali vredniy производствоda, zavodlarda, yomon chiqindili joylarda ishlaydigan odamlar ham har zamondan aktiviruni ugul ichib tursa bo'ladi. Zaharlanishni oldini olish uchun. Rejim dozasiga keladigan bo'lsak, uni situatsiyasidan kelib chiqqan holatda oilaviy vrachingiz aytadi yoki davolovchi vrachingiz назначить qiladi. Tana og'irligingizga, yoshingizga hisoblanib aytiladi. Lekin hozir o'rta hisobdan aytib o'taman. Aktiviruni ugulni 60 kilo vazn, undan ortiq hamda 120 kilogacha bor bo'lgan insonlar vazni voyaga yetganlar biron bir zaharlanish, yengil zaharlanishlar bo'lganida bir tabletkadan to 4 tabletkagacha bir qabul qilganda qabul qilishi mumkin. Ko'p qabul qilish bo'lmaydi. Faqat bittada qabul qilib, ko'p qabul qilish vrach tomonidan buyurilgan taqdirda mumkin. Lekin biron bir yengil zaharlanishda, masalan aytganda, 2 tabletka mani massam uchun, ya'ni 75 kilo uchun mumkin. Yosh 18 yoshdan katta bo'lganda. Endi masalan aytaylik, aroqdan yoki pivodan zaharlanish bo'ldi. 3 ta yoki 4 ta tabletkani ichib yuborib, ketidan oradan 2 soat o'tib 2 litrga yaqin suvni yarim soat davomida bo'lib iliq shaklda ichish kerak. Butunlay oshqozon ichak tizimingiz zaharli modda hamda ugulni o'zidan tozalanib chiqib ketishi uchun ugul ichgandan keyin 2 soat o'tib voyaga yetgan odam 2 litrgacha suyuqlik qabul qilmog'i shart. Endi kimlarga mumkin emas? 3 yoshgacha to'lgan bolalarga qabul qilish mumkin emas. 3 yoshdan 12 yoshgacha bo'lgan bolalarga pediatr ruxsati bilan mumkin. Oshqozonida, ichagida yarasi borlarga mumkin emas. Yazvasi borlarga mumkin emas. Umuman oshqozon ichak, to'g'ri ichak kasalliklaringiz bo'lsa, gastroenterolog ruxsatisiz qabul qilish mumkin emas. Ichak kasalliklari, ichak yaxshi ishlamagan paytlarda, ya'ni atoniya deb aytiladi. Ichagingiz harakatlanishi sust vaziyatlarda qabul qilish mumkin emas. Homiladorga, emizikli onalarga vrach tavsiyasi bilan kerakli paytda qabul qilish mumkin. Yoqib ketdi shu joyi.
Faqat ko'rsatma bor holatlarda vrachingizni ruxsati bilan qabul qilish mumkin. Lekin masalan shunday dorilar bo'ladi, homilador hamda emiziklilarga mumkin emas. Uni vrach ham назначение qila olmaydi, buyura olmaydi-da. Bu dori unaqa emas. Uni vrach aytganda homilador yoki emizikli chaqalog'i bor onalar qabul qilishi mumkin, faqat ko'rsatmasi bo'lsa. Dorixonalardan retseptsiz beriladi. Retsept talab qilmaydi, sotib olishingiz mumkin. Uyda aptechkada qutida turgani ma'qul hisoblanadi. Yana qo'shimcha aktiverinni o'g'illi tishni oqartirish uchun ham ishlatsa bo'ladi. Bu haqida alohida mavzu berganman. Tishlarni oqartirish degan, o'shandan ko'rishingiz mumkin qay tartibda qo'llanilishini. Aktiverinni o'g'illi qabul qilganda iliq suv bilan ichiladi. Sut yoki boshqa mahsulot, choy, umuman aytganda suvdan boshqa narsa bilan aktiverinni o'g'illi qabul qilish mumkin emas. Ichgan paytingizda ham qaynagan iliq suv yoki maxsus distillangan suvni kamida 150 ml bilan qabul qilishingizga to'g'ri keladi. Suv. Voy, shunda o'lgin keladimi deydi-ku. Shunday qilib xonimlarimiz va janoblarimizga kerakli bo'lgan hayotida asqotishi mumkin bo'lgan bugungi farmakologiya fanimizdan ham mavzuyimiz o'z nihoyasiga yetdi. Eslatib o'taman, YouTube'da faqat dorilar haqida instruksiya qo'llanmalarini aytiladigan kanalimiz bor, yangi kanalimiz Apteka Ischanova deb aytiladi. Demak, ushbu kanalimizdan ham dorilar haqida turli-tuman mavzular yoritib berganmiz. Boshqa dorilar haqida ham ko'rishingiz mumkin. Bugungi o'g'il haqidagi mavzuyimiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, men xursandman. Keyingi qanday dorilar haqida ko'proq ma'lumot va tushunchalar kerakligi haqida kommentariyaga tavsiyalaringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Qaysi shunday dorilar haqida sizlarga ma'lumot ko'proq muhimroq, o'z takliflaringizni yozib qoldiring. Ushbu bugungi mavzuda aytilmay qolgan joylari bo'lsa, tushunmagan joylaringizni savol tariqasida kiril harflarida kommentariyaga yozib qoldirsangiz, ko'rishim bilan javob yozaman. Tugadi. Paka. Omon bo'ling. Xayr. Diqqat, doktor Ischanovni tibbiyotning turli xil sohalari bo'yicha faoliyat olib borishga huquq beruvchi sertifikat hamda tegishli diplom hujjatlari joylashtirilgan www.ischanov.ru saytidan ushbu hujjatlar bilan tanishishingiz mumkin.